Bizning zamonaviy korxonamiz Parkent tumanining Nomdaniy qishlog'ida Chotqol tog' tizmalari atroflarida joylashgan bo'lib, hududimiz 32 gektar bizning ishlab chiqarish maydonimiz hamda 100 gektardan oshiqroq maydonda bizning dala maydonlarimiz joylashgan. Dala maydonlarimizda biz mahsulotlarimiz uchun ketadigan o'simliklarning 90% ni yetishtira olamiz. Bundan tashqari biz o'simliklarni Ekologiya vazirligidan maxsus ruxsatnoma asosida tog'lardan ham yig'ib olamiz. Bizning korxonamiz 2006-yildan beri o'zini faoliyatini olib boradi. 2006-yildan beri dori o'simliklarni yetishtirish hamda ularni qayta ishlash bilan shug'ullanamiz. Bizning mahsulotlarimizning samaradorligi nafaqat klinik tekshiruvlar, balki xalqaro sifat sertifikatlari bilan sertifikatlangan. Mahsulotlarimiz hozirda 100 xilga yaqin tashkil etadi. Mahsulotlarimiz nafaqat ichki bozorda, balki xalqaro bozorlarda. Bu MDH davlatlari, Rossiya, Mo'g'uliston, Moldova, Ukraina hamda Amerikaga hattoki eksportlar yo'lga qo'yganmiz. Mahsulotlarimiz hammasi 100% organik. Buni hozir tasdiqlash uchun yaqinda organik sertifikatga hamma hujjatlar topshirganmiz. Organik sertifikat ham xudo xolasa olamiz. Ya'ni bizlar mahsulotlarimiz organik ekanligini hujjatlashtirilgan ko'rinishda tasdiqlangan hujjati bo'ladi xudo xolasa. Bundan tashqari bizlar yangi yo'nalishga, ya'ni zamon shuni talab etyaptiki, yangilanish, har xil yangiliklar qilish. Shu yo'nalishda bizlar ekstraktlar yordamida granulalar, ya'ni o'sha o'zimiz ishlab chiqaradigan dori o'simliklarni ekstraktlarini olib, ularni suvda eriydigan granula ko'rinishida sashe paketlarga qadoqlaymiz. Yangi yo'nalishni ham yo'lga qo'yganmiz. Bu borada ham hozirda har bir etaplari, ya'ni hujjatlari o'tkazilgan, klinik tekshiruvlar o'tkazildi. Yaqin orada xudo xolasa sotuvga qo'yamiz. Hozirgi kunda dorixonalarda Renisi Forte nomi ostida mana aytib o'tgan yangi mahsulotimiz sotuvda bor. Bu shamollash hamda gripp mavsumida ishlatiladigan choyimiz bo'lib, samaradorligi ham tekshiruvlardan o'tgan, samaradorligi bilan juda ham yuqori, yaxshi ko'rsatkichlarni ko'rsatgan. Mahsulotlarimiz aytib o'tganimdek 100 xilga yaqin mahsulotlar bo'lib, bunda yurak qon tomir kasalliklariga, ayollar erkaklar salomatligiga hamda buyrak, jigar, oshqozon kasalliklariga hamda bolalar kasalliklari uchun davo bo'ladigan mahsulotlarimiz bor. Hozirda mahsulotlarimiz o'sha aytib o'tganimdek 100% organik mahsulotlardan foydalangan holda ishlab chiqaramiz. Davlatimiz rahbari tomonidan ko'pgina qarorlar chiqarildi. Bu qarorlar asosida bizlarga juda ham katta imkoniyatlar, yengilliklar yaratildi. Xususan yangi dala maydonlari ajratildi. Bu dala maydonlarda biz dori o'simliklarni yanada ko'proq yetishtirishimiz mumkin. Hamda farmatsevtika tarmog'ini rivojlantirish agentligi tomonidan har xil ko'rgazmalar, forumlar o'tkazilib, tadbirkorlarning ham jalb etilib, tadbirkorlar borib, o'sha yerdagi boshqa ishlab chiqaruvchilar bilan keng ko'lamli shartnomalar imzolandi. Bu ham bizning sohaning rivoji uchun katta hissa qo'shmoqda. Bundan tashqari boshqa xorij davlatlarida o'tkaziladigan ko'rgazmalarda biz o'zimizning mahsulotlarimiz bilan qatnashmoqdamiz va bu o'z navbatida yangi shartnomalar, yangi hamkorlar topishimizga yordam beryapti va buning natijasida bizning eksport salohiyatimiz yuqori tomonga o'syapti va bu o'z navbatida davlatimizga valyuta kirib kelishini ham kengaytirmoqda.